Erkaklardan ayollarga o'tgan 5 ta narsalar. Forsiy davlatlarida uzun poshnali tuflilar oldin erkaklar kiygan. Ot ustida o'tirganida oyoqni mahkam qilib otga qo'yish uchun va kir tuproqlardan oyoqni asrash uchun kiyilgan. Keyin buni yevropaliklar ko'rib qaytarishni boshlashgan. Forsiylardek bo'lish uchun. Tuflini poshnasini qanchalik uzun bo'lsa, shunchalik erkak deb g'ururlanib kiyilgan. Ayollar sumkasini birinchi bo'lib erkaklar kiygan. Mana eng qadimiy sumkalardan biri. Hayvonot tishlari bilan bezatilgan va shunaqangi dizayn oldin mashhur bo'lgan. Rakatkalarni esa Birinchi jahon urushida o'ylab topilib, soldatlarni tan jarohati yetgan joyga qonni to'xtatish uchun qo'yilgan. Yubkani esa erkaklar butun tarix mobaynida kiyishgan. Sababi yubka issiq havoda qulay kiyimlaridan biri bo'lgan. Makiyaj va bo'yanishlarni Xitoyda, Yaponiyada va Misrda erkaklar orasida mashhur bo'lgan. Lekin 18-asrda Viktoriya qirolichasi buni yangi farmoni bilan erkaklarga taqiqlagan va faqat ayollarga ruxsat berilgan. Bo'yangan odamlar past tabaqali odamlar deb hisoblashgan.